Aytmoqchimizki, qalb Allohnikimi, xohlagan soniyasida o'zgartiradi. Bitta dalil aytaylikmi bunga? Hayotda dalil. Fuzayl ibn Iyozni hamma taniydi, rahmatullohi alayhi. Oldin bu kishi qaroqchi bo'lgan. Ey subhanalloh, mana bu joyini qarang endi. Qaroqchi, yo'l to'sar, shunaqa yomon odam bo'lgan. U kishini yomonlash emas, bir tarixni eslasangiz ham u kishini yomon ko'ra olmaysiz. Muhabbat shu qadar zo'rki, u kishini gunohlarini eslasangiz ham yomon ko'ra olmaysiz. Nimaga? Alloh yaxshi ko'rib qolgan. Qaroqchi, yo'l to'sar, birovi pulni olib qo'yib, yeb, urib, jo'natib yuborgan odam, uni iymonlarining masalasi boshqa, unga to'xtalmaymiz. Iymonga keldilar, o'zi iymonli edilar, yaxshi bo'ldilar, zo'r bo'ldilar, shunaqa taqvodor, shunaqa obid, shunaqa vali bo'ldilarki, haqiqatda ko'rgan Abdulloh ibn Muborak, Fuzayl ibn Iyozni qara darajasini. Bir oy oldin qanaqa edi-yu, bir oydan keyin qay darajaga yetdi? Abdulloh ibn Muborak guldiroz qarsak chavoryaptilar-da, oddiy qilib aytganda. Shu qadar yaxshi inson bo'lib ketganlar. Lekin Fuzayl ibn Iyozni Ali ibn Fuzayl degan o'g'illari bo'lgan. Taqdir taqozosi bilan bu ham g'irt yaramas bola bo'lib qoldi. Benamoz, betafiq bola bo'lib qoldi, rosa gapirdilar, ko'nmadi. Kechqurun tahajjudga turdilar. Tahajjudga turdilar-da, namoz o'qib bo'lgandan keyin yig'ladilar. Ey Allohim, men qo'limdan kelganini qildim. Endi qalb seni qo'lingda ekanda nima qilay? Bu bolamni o'zgartira olmadim. Qalblar seni qo'lingda. Sendan so'rayman, bolamga hidoyat bergin, tavfiq bergin. Seni yo'lingda yurishini, qiyomat kuni bu bilan birga jannatda ko'rishishni orzu qilaman. Men qiynalib qolaman, o'zim jannatda-yu, bolam jahannamga tushib ketib qolsa. Sen rahimlidan rahimlisan. Sen bandangni xafa qilmaysan. Sen bandangni xijolat qildirib qo'ymaysan. Sen bandangning duosini ijobat qilasan, chunki Qur'onda aytgansan, duoingizni ijobat qilaman deb. Men senga duo qilaman, o'g'limni senga topshirdim. Hidoyat ber, tavfiq ber, rushd ber, shunday bir yaxshi inson bo'lsinki, uni jannatda ham ko'ray. Allohu akbar. Ulamolar aytadi, Ali ibn Fuzayl, Fuzayl ibn Iyozdan 10 barobar yaxshi bo'lib ketdi deyishadi. Fuzayl ibn Iyozni Abdulloh ibn Muborak ta'rif etdi. Endi Ali ibn Fuzaylni, Fuzayl ibn Iyozni o'g'lini butun olamni ta'rif etib, Fuzayl ibn Iyozdan ham o'g'il o'tib ketib qoldi, ilmda ham, taqvoda ham, fiqhda ham deyishdi. Nima? Bu joyda nima? Otani duosi ketdi. Otani ixloschilik, hech kim ixlos